Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hammanglarni yangiliklar bilan tabriklayman. Eski yilda ushlanmagan orzu va niyatlaringlar yangi yilda yetishinglar. Hurmatli obunachilar, men sizlarga hozir bir stoykani ko'rsataman. O'zimizda uy sharoitida juda ham udobniy bo'ladi. Bu stoykadan foydalanish 9 ta gultuvagi sig'ar ekan bu stoykamizga. Mana ko'rib turibsizlar. Uy sharoitida qishda gülümüzü koyuyenge mana güdayam udobni bir birge halaktan kımasakken mana bu gülüm mana körüp durupsiler güdayam çırali bolu bozup durupti avukuba gülümüz bu mana bu papırtni gülümüz mana körüp durupsiler papırtni gülü hakkı dayam sonra gelir bu arada bunu men alohida video çıkarama mana papırtni gülüm durupti bu joyda o joyda mana şeflera mana bu joyda mana begonya gülüm turibdi. U kraton gülümüz. Mana bu pleya gülümüz. Osilib juda ham chiroyli o'sar ekan. Va xlorofitum undan keyin esinantus mramorni turibdi. Bundan menda 2 dona. 2 dona hozir ko'rsataman. Bu joylar bo'shatdik, yangi gullar ekanmiz. Chiringalarim ildiz chiqargan. Hozir mana ikkinchisini ko'rsataman sizlarga. Bu mana ayol baxti gülüm. Ko'paytirganimizdan keyingisi. Yonlardan olib olganman. Mana ikkinchi stokamiz. Bu fikus. Kinki bilasizlar, bu sissus elendanika bilasizlar. Beryoska deb qadi biz maytda. Oddiy xalq tilida bu pelargoniya dekabrisim mana bunisi mana ikkinchi bor gullayapti. Qolgan hech qaysimiz bunday gullamayapti. Dekabrisim nimagadir bunisi ikkinchi bor gullayapti. Mana bu ham pelargoniya. Bu ham mana ayol baxti. Undan keyin uje bu difmahiya mana shunday qilib qo'ysa bo'lar ekan. O'zimizda ham juda ham qulay bo'ladi. Joyda ham kamaygelaydi va gullaringiz ham yaxshi turadi. Issiq havoda. Mana shunday qilib gullarda ham qo'ysa bo'lar ekan. Biz endi yana zakaz qilmoqchimiz. Bunaqa stokadan ko'proq qilib joy ham kam egallanar ekan, ham gullarga ham yaxshi. Agarda gullarimiz har doim mana plyonkada ko'rib tursizlar, men plyonkaga qo'yaman gullarimni va polif qilganimda suv plyonkada to'planib qoladi va qaysidir gullarim bo'kib qoladi. Unda mana bu yaxshi ekan. Mana uy sharoitida sizlar buni tayiga o'zini spesialni likopchasi bo'ladi. Shuni qo'yib qo'ysanglar bo'laveradi. Hozir ko'rsataman likopchasini ham qo'yib. Hurmatli obunachilar, mana likopchalarni ham qo'yib qo'ydik. Mana shunday qilib uyda qo'ysak bo'lar ekan. Yana ko'p o'zi ko'rganman, o'zimizda ham shunday qilib qo'llanishganini. Chiroyli turar ekan, teplitsada ham juda ham chiroyli ekan. Teplitsada biz birinchi bor bunday qilishimiz. Ikkita stoyka qildik. Endi yana ham ko'paytirmoqchimiz stoykalarimizni. Joyimiz ekonom bo'ladi, nimagaki gullarimiz juda ham ko'p. Endi xudo xohlasa so'raganlar ham bo'ldi. Teplitsalar nechta deb. Teplitsamiz 15 ta teplitsadan ortiq. Ikkitasi shu komnatni gullarga ajratilgan, xona gullariga va hozir qish sezonida magazinimizda faqat xona gullari sotiladi. Yozda uje haliga 1 yillik gullarimiz sotiladi. Petunia, viola shunga o'xshagan gullarimiz sotiladi. Shuning uchun hozir magazinda va ikkita tiplitsada mana shunday xona gullarimiz bor. Hozir sizlarga men yana bir kompozitsiyam ko'rsatmoqchiman. Ko'p yillik yashaydigan gullardan ekdim. Garshogimiz ham juda ham antiqa ekan. Hozir ko'rsataman. Zakaz, podzakaz ekkanman uni. Hurmatli obunachilar, mana gülüm. Svet yaxshi berilmayapti, bu giheramiz sveti, ochiqroq svet bo'ladi. Lekin mana baklarini o'zining alohida chiziqlari bilan juda ham chiroyli. Bu ko'p yillik gul. Mana yana gullarimiz. Ha, buni 6 ta cho'ntakchasi bor ekan, deyotganda. Mana. Har yonlariga, cho'ntakchalariga men kamnelonka ekib qo'ydim, varigatni. Mana. Bular hammasi ko'p yillik gul. Buni ekkanimizdan keyin tashqarida, masalan, qishda qolsa ham hech narsa bo'lmaydigan gul bu kamnelonka ham. Sovuqda qolsa ham hech narsa bo'lmaydi bu. Shu hovliga keladigan gullardan bu.
Agar maroz bo'lsa ham muzlab qoladi, lekin sirasi o'ziga keladi agar plyusovoy temperaturaga olib keladigan bo'lsangiz. Hurmatli obunachilar, mana gullarimiz. Mana bu gulni menga sovg'a qilishdi. Menga sovg'a qilishganda bu gulimiz kichkinagina idishda edi. Men buni mana kattaroq idishga ko'chirib qo'ydim. Endi ko'ramiz o'zini o'zgarishini. Lekin bundan chirinka qilib ko'paytirsa ham bo'ladi. Chirinka ham qilishimiz mumkin buni hali. Keyin menga yana filodendron ham sovg'a qilishda so'raganlar bor edi. Uni ham sekin-sekin endi chirinka qilib ko'rsatib beraman sizlarga. Hurmatli obunachilar, mana bu qoplarda bizi tayyor gruntlarimiz bor. Torflarimiz, ya'ni biz ishlatadigan torflar tayyor qilib olib kirib qo'yganmiz xonaga. Olib kirganimizga bir 5 kun bo'lib qoldi buni. Agar sizlar gruntni ko'chadan sotib olsanglar ham, misol uchun sizlar ishlatishingiz mumkin. Kokosovoy gruntni ishlatsak bo'ladimi deb yozganlar juda ham ko'p bo'ldi. Ha, albatta bo'ladi, kokosovoy gruntni ishlatsanglar, biogumus ishlatsanglar ham bo'ladi. Hammasini ishlatsanglar bo'ladi, faqatgina sizlar olib kirganingizdan keyin xonaga xona haroratida turish kerak u. Misol uchun agar gul ekadigan bo'lsak, xonamiz harorati 18 dan baland bo'ladigan bo'lsa, gruntni o'lchab ko'ramiz biz. O'zimizda mana bunday nimamiz bor, mana shunda o'lchab ko'ramiz. Agar bu haroratimiz 16 dan baland bo'lsagina torf ichi, grunt ichi shunda ishlatamiz. Bo'lmasa ham ishlatishga yaroqsiz, gul eksangiz u ham chirib ketadi sirasi. 18 u 7 6 ekan 16 gradusdan baland bo'lish kerak shunda ishlatsak bo'ladi. Ko'rib turibsizlar 18 u 5 tur ekan 18 dan tushyapti hozir. Hozir ko'ramiz. On sakkiz uch ko'rsatyapti. Mana shunday bo'lsa ham gul eksak bo'ladi 18 u 3, ya'ni 17 gradus bo'lsa ham eksak bo'ladi, 16 gradusga ham eksak bo'ladi. Nimagaki, uje 16 gradusdan past bo'ladigan bo'lsa, gulimizni ildizlar chirib ketadi, undan keyin bo'lmaydi eksa. Shuning uchun obязательно torfimiz ham xona haroratida iloji boricha 5-6 kun turish kerak, undan keyin ishlatsanglar bo'ladi. Agar sizlar kokosovoy gruntni ishlataman desanglar ham, uni nima tayyorlaganingizdan keyin suvga solib, bo'ktirib tayyorlaganingizdan keyin ushlab ko'rasizlar. Qo'linglar sovuqlik sezmayaptimi? Shunga qarab keyin ishlatsanglar bo'ladi. Bo'lmasam gullarimiz chirib ketib qoladi. Mana 18 u 2 ekan. Hurmatli obunachilar, mana menga mana bunday sukulentani olib kelishdi. Sukulent miks ekan bu aralashidan. Bittasi o'zini nomi bor alohida, lekin buni hozircha men bilmayman qanday nomlanar ekan. Mana shuni endi ko'paytirib biz sotuvga chiqarishimiz kerak bo'ladi mana shundan. Bu ko'rib turganingizlardek meni dollar gulim, piyostreysi ko'klagan yaxshi. Mana ko'rib turibsizlar, mana bunday quruqlikda ham suv quymayapmiz. Nimagaki u chirib ketib qolishi mumkin. Ko'p suv quysak, shuning uchun ko'p suv quymaymiz. Keyin orxideya gulimni ham ko'rsatib qo'yay sizlarga. Mana sizlar bilan proba qilgan orxideya gulimiz. Mana o'sha biz aytgan shoxi, xudo xohlasa mana shundan ko'paytirib olamiz. Endi juda ham sekin o'syapti, lekin mayli, o'syapti o'zi, glavniy. Mana keyin chiqargan butoni. Bu gullaydi. Mana undan keyingisi. Undan keyingisi mana va mana gullayman deb qoldi 2 dona. Nonichu. Mana mavlar juda ham yaxshi o'sib ketyapti. Endi hozir endi gulimiz ochiladi. Yana sizlarga keyinroq ko'rsataman aniq rezultatni. Suvga qo'yganim ham mana o'zini tashab yuborgani yo'q. Suvga qo'yganim ham mana yonidan buton chiqargan, lekin shox chiqargani yo'q u. Yana kuzatib boramiz bu yog'i nima bo'lar ekan, hurmatli obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana sizlarga videolar chiqarishda davom etamiz. Xudo xohlasa qanday video so'rasanglar, mana shuni chiqaramiz. Kanalimizga mehmon bo'lsanglar, obuna bo'lishni unutmanglar.